Assalomu alaykum, hurmatli kardiologlar, talabalar, magistrlar, ordinatorlar. Esingizda bo'lsa, gemostaz tizimi fiziologiyasi to'g'risida gaplashib o'tgandik. Bugun yangi kerakli bo'lgan mavzuni boshlaymiz, ya'ni laborator tahlillarni analiz qilish. Ya'ni qaysi laborator ko'rsatkich o'zgarsa, demak bu gemostaz tizimining qaysi qismida o'zgarish borligini bugungi va bundan keyingi darslarda aniqlab olamiz. Masalan, ACTV nima, MNO nima, PV nima, PT nima, ana shular to'g'risida gaplashib olamiz. Assalomu alaykum, bizni kuzatuvchi tibbiyot ixlosmandlari va bizning Max Akademiya YouTube'da, Telegramda kuzatuvchilari va tibbiyot sohasiga qiziquvchi shifokorlar, ordinatorlar, magistrlar va talabalar. Bugungi darslarimizda ustoz tepada aytib o'tganlaridek, bugun o'sha o'tgan gemostaz mavzularidagi tekshiruv usullarini aniqlashni va o'sha tekshiruv usullari qanaqa sabablarda qo'llanilishini bilib o'tamiz. Ya'ni biz bugun koagulyatsion gemostazni baholovchi skrining testlar haqida gaplashamiz. O'zi gemostazni tekshiruv skrining testlari qachon tekshiriladi? Qachonki qon ketishlarini yoki tromboz holatlarini qanaqa patologiya evaziga kelib chiqqanligi yoki har xil homiladorlik kasalliklarida qanaqa o'zgarishlar tufayli kelib chiqqanligini yoki biz trombolitik, antiagregant, antikoagulyant dorilar orqali davolayotgan vaqtimizda ularning biologik samarasini har doim kontrol, monitoring qilib olishlarida biz aynan mana shu koagulyatsion yoki birlamchi gemostazni baholovchi skrining testlari bilan biz har doim ulardan yordam so'raymiz. Ya'ni aynan mana shu testlarni olib borish orqali biz dorilarimizni qanaqa darajada ta'sir qilayotganligini bilib boramiz. Va shu bilan birgalikda qachonki masalan Deves sindromiga o'xshash kritik holatlar bo'lgan vaqtida o'sha kritik holatlarda biz aynan mana shu skrining testlari orqali o'sha yomon holatlardan tezroq bemorimizni chiqarishga kerak bo'ladi mana shu testlar. Demak, bugun bizlar koagulyatsion gemostazni baholovchi skrining testlaridan boshlaymiz va biz koagulyatsion gemostazni baholovchi skrining testlarida 5 xildagi test asosiy hisoblanadi. Birinchi testimiz protrombin time deyiladi. Bu inglizchasiga PT, ya'ni protrombin time, ya'ni o'zbekchasiga bu protrombin vaqti. Rus tilida ham PV, ya'ni protrombin viremiya deb nomlanadi. Keyingisi APTT, ya'ni activated partial thromboplastin time. O'zbekchasiga o'sha tromboplastinning nisbatan aktivlanish vaqti deyiladi. Inglizchasi, ruschasiga esa HTV deb nomlanadi. Xo'p, keyingisi TT, inglizchasiga trombin time, o'zbekchasiga esa trombin vaqti. Ruschasiga trombin viremiya deb nomlanadi. To'rtinchisi qon ivish vaqti, bizda rus tilida buni VSK deb nomlaymiz. Oxirgisi esa fibrinogen, rus tilida ham, ingliz tilida ham, o'zbek tilida ham fibrinogen testi deb yuritiladi. Demak, mana shu 5 xildagi testdan bugun birinchisi, ya'ni protrombin vaqti, protrombin time ni ko'rib chiqamiz. Demak, protrombin time testi nima degani, ya'ni protrombin vaqti testi. Biz sizlar bilan gemostaz mavzusini o'tgan vaqtimizda gemostazda, ya'ni 3-bosqichimiz koagulyatsion gemostaz edi. Aynan sizlarga yuqorida aytib o'tib ketdim. Bugungi mavzumiz aynan koagulyatsion gemostazni baholovchi skrining testlarini boshladik va o'sha koagulyatsion gemostazda eslab olsak 3 ta nimasi bor edi, yo'li. Ya'ni tashqi yo'l, ichki yo'l va umumiy yo'l. Aynan mana shu yo'llarni biz mana shu skrining testlari orqali izohlab boramiz. Bugungi protrombin time'imiz aynan bizani eslasak tashqi yo'l va umumiy yo'lni baholovchi skrining testi hisoblanadi. Tashqi yo'l eslasak tepadagi darslarimizni ko'rib, yana qaytadan eslab olasizlar degan umiddamiz. Ya'ni tashqi yo'limizda 3-faktorimiz 7-faktorni o'sha faollashtirish orqali ketardi. Keyin 7-faktorimiz 10-faktorni faollashtirish orqali umumiy yo'lga, ya'ni 10-faktor 5-faktorni, 5-faktor 2-ni, 1-faktorni faollashtirish orqali umumiy yo'l faollashib ketardi. Aynan o'sha tashqi yo'l va umumiy yo'ldagi o'zgarishlar haqida ma'lumot beradi bugungi protrombin vaqtimiz. Demak, protrombin vaqtimizda bizga maqsad qanaqa maqsad? Ya'ni protrombin time testidan qanaqa maqsadlarimiz bor? Bizning asosiy 4 ta maqsadimiz bor. Tashqi va umumiy yo'lni funksiyalarini tekshirish. Ya'ni yuqorida aytganim, tashqi va umumiy yo'l funksiyalarini tekshirish. Ikkinchisi, hozirda juda ham ko'p ishlatiladigan bilvosita ta'sir qiluvchi antikoagulyantlar, ya'ni varfarin terapiyasi nazoratida. Bizda aynan o'sha protrombin vaqtini tekshirish orqali varfarinni har doim kontrol qilib boramiz. Keyingisi, uchinchisi, operatsiyadan oldingi qon ivish yoki operatsiyadan keyingi postoperatsiyon qon ivish
vaqtlarini tekshirishda aynan biz ko'pincha protrombin vaqtini aniqlash testini amalga oshiramiz. Undan keyingisi 4-chi jigar funksiyalarini tekshirish. Nima uchun bizada aynan protrombin vaqtida protrombin time testida jigar funksiyalari tekshiriladi? Chunki biz yuqorida aytganimizdek, koagulyatsion gemostazning tashqi va umumiy yo'lini baholab beradi protrombin vaqti dedim va biz eslasak, aynan o'sha tashqi yo'l va umumiy yo'lda bizning jigarimizdan ishlab chiqariladigan 2-chi, 7-chi, 9-chi, 10-chi faktorlarimiz, ya'ni profaktorlarimiz asosiy o'rinni egallaydi. Qachonki bizada jigar funksiyalarini buzilganda, ya'ni patologik holatlar kelib chiqqanda, jigar sirrozi, gepatitlar, shunga o'xshash kasalliklarimiz kelib chiqqan vaqtda, aynan jigarimiz funksiyasi passivlashadi va o'zidan o'sha pro faktorlarimizni, ya'ni koagulantlarimizni ishlab chiqarishi kamayib ketadi. Shuning uchun ham biz alohida qo'shdik jigar funksiyasini tekshirishda aynan protrombin time ishtirok etishini. Yoki varfarin terapiyasi nazorat. Nima uchun biz aynan geparin terapiyasi deb nomlamay, aynan varfarin terapiyasi deb ketamiz? Chunki aynan mana shu varfarin dorimiz, ya'ni bu bilvosita peroral antikoagulant dorimizga kiradi. Aynan mana shu varfarinimizni mexanizmi bizning o'sha jigarimizdan ishlab chiqariladigan 2-chi, 7-chi, 9-chi, 10-chi faktorlar ishlab chiqarish uchun kerak bo'layotgan epoksi reduktaza fermentini ingibrlash orqali ta'sir qiladi. Aynan mana shu varfarin terapiyasini nazorat qilish uchun esa aynan siz bilganingizdek protrombin time testi kerak ekan. Demak, o'zi protrombin testi deb nomlanishiga nima turtki bo'lgan? Aynan protrombin testiga deyilishiga sabab protrombin, ya'ni bizada 2-chi faktorimiz, asosiy rolni egallaydi, ya'ni protrombin time testida. Shuning uchun ham biz protrombin deb nomlangan protrombin time. Demak, protrombin o'zi nima? Protrombin 2-chi faktor, bu koagulyatsiya gemostazida 2-chi faktor va u jigarda ishlab chiqariladi. Demak, yuqorida aytib o'tib ketdim. Ikkinchisi, ishlab chiqarishi vitaminga bog'liq. Qaysi vitaminga? Uzr, K vitaminiga bog'liq. K vitaminiga. Demak, ishlab chiqarilishi bizada jigar orqali K vitaminiga bog'liq holatda ishlab chiqariladi. Va uchinchisi, tashqi va umumiy yo'llarni baholaydi. Ya'ni bizani protrombinimizni ko'payishi yoki kamayishi. Demak, bizada protrombin vaqti testida normal ko'rsatkichlarimizni eslab olamiz. Normal ko'rsatkichlarimiz qanaqa? Normal ko'rsatkichimiz o'zi protrombin time'ini testini o'sha inglizlarda NR deb nomlasa, bizada o'sha Rossiya kardiologlar assotsiatsiyasi esa buni MUNO, ya'ni MUNO deb ataydi va ular ikkasi MUNO ham NR ham bir xil, ya'ni bir-biriga ekvivalent va uni o'zbekchasiga xalqaro normallashgan nisbat, ya'ni protrombin time'ning xalqaro normallashtirib olingan nisbati deb nomlanadi. Endi bu NR yoki MUNO qanaqa qilib topiladi? Bemorda o'sha bemoringiz kelgan vaqtida protrombin time'ni, ya'ni protrombin testini vaqti normada bizda bo'ladi 16 dan 20 sekundgacha vaqt ketadi. Ya'ni protrombin time'ning normal odam uchun 16-20 sekund. O'sha bemoringizda topgan vaqtingiz va kontrol, har doim laboratoriyada kontrol protrombin vaqti bo'ladi. O'sha bemoringizda topilgan vaqtni kontroldagi vaqtga bo'lsak, normal odamda 0.8 dan 1.2 gacha chiqadi. Qachonki geparinoterapiya yoki varfarinoterapiya o'tkazayotgan bemorlarimizda 2.25 dan 3 gacha bo'lishi bu norma. Qachonki o'sha klapanlar, yuragida klapanlar, biologik klapanlar yoki mexanik klapanlar qo'yilgandan keyingi bemorlarimizda, ya'ni postoperasion bemorlarimizda norma 2.5 dan 3.5 gacha bu norma hisoblanadi, ya'ni protrombinning vaqti. Demak, bundan keyin bizlar o'rganadigan narsamiz bu qachon bizda o'sha MUNO yoki NR deymiz, inglizchasiga NR, ruschasiga MUNO deb ataymiz, ya'ni protrombin time'ni ko'ramiz, qachon cho'zilib ketadi bu vaqt, qachon qisqarib ketishini endi ko'rib chiqamiz. Xo'p. Endi biz hozir protrombin vaqtini qachon qisqarishi yoki qachon cho'zilishi haqida, eng asosiy kasalliklar va patologik holatlarni birma-bir ko'rib chiqamiz. Eng asosiy qachonki protrombin vaqti qisqaradi. Biz aytib o'tib ketdik, protrombin vaqti normada normal odam uchun 16 sekunddan 20 sekundgacha vaqt deb. Demak, qachon o'sha vaqt yana 16-20 sekunddan uzayib ketadi protrombinni, qisqarib ketadi. Protrombin qisqarishi, ya'ni 16 sekundda pasayishi bu protrombin vaqtining qisqarishi deyiladi. Aynan bu tashqi faktorlar faoliyati oshganda. Demak, qachonki tashqi
faktorlar faoliyati oshishi deganda biz tushunamizki, o'tgan mavzularni yaxshi bilsak, ya'ni tashqi faktorlarimizga 3-7 faktorlar, qachonki ana shu 3 va 7 faktorlarimizning faolligi oshsa, bizda protrombin vaqti qisqarib ketadi. Qachonki ikkinchisi homiladorlikning oxirgi haftalarida, demak homiladorlikning oxirgi haftalarida protrombin vaqtining qisqarishi bu normal holat. Biz birdaniga nima homiladorlik oxirida agarda protrombin testini o'tkazgan vaqtimizda qisqargan holatni ko'rsak, biz patologiya deb atashimiz kerak emas. Undan keyingisi peroral kontraseptiv vositalarni qo'llash. Ko'pincha mana shunaqa peroral kontraseptiv vositalarni qo'llab yurish bu ham protrombin vaqtini qisqarishiga, ya'ni qonning bevosita quyilishiga olib keladi. Undan keyingisi qachonki protrombin vaqti cho'zilishi ko'rib chiqamiz eng asosiy patologiyalarda. Demak, qachonki protrombin time cho'ziladi, tashqi va umumiy yo'l faktorlari yetishmovchiligida. Demak, boya aytdik, protrombin vaqti bizga aynan tashqi yo'l va umumiy yo'l haqida izoh beradi. Ya'ni aynan o'sha tashqi yo'l va umumiy yo'lda qanaqa faollikda ishlayotganligi haqida bizga ma'lumot beradi. Aynan mana shu tashqi va umumiy yo'lning faktorlari yetishmaganda bizning protrombin vaqtimiz cho'zilib ketadi. Demak, keyingisi bilvosita ta'sir qiluvchi peroral antikoagulantlar qo'llanilganda, bularga asosiy boya aytganimdek, bunga eng ko'p ishlatiladigan varfarin dorisi misol bo'ladi. Demak, varfarinni qachon biz ko'p ishlatsak, bizda protrombin vaqti cho'zilishi yuzaga keladi. Chunki varfarin biz aytganimizdek jigardan 2-7-9-10 faktorlarning ishlab chiqarilishiga yo'l qo'ymaydi. Ya'ni epoksireduktaza fermentini ingiberlash orqali. Undan keyingisi jigar va o't yo'llari patologiyasida. Boya bu ham shunaqa tushunish juda ham oson. Ya'ni qachonki jigarimiz va o't yo'llarimizda patologik kasalliklar, ya'ni biz aytganda sirroz, gepatitlar kelib chiqsa, jigar gepatitsilari shikastlanadi. Jigar gepatitsilari shikastlansa, jigarimiz o'sha antikoagulantlar va o'sha koagulant faktorlarni ishlab chiqarish kamayadi. Bu koagulant faktorlarimiz ishlab chiqarishi kamayishi bizga protrombin vaqtining cho'zilishiga olib keladi. Ya'ni qoni suyulib ketadi bemorimizda. Keyingisi Dves sindromining ikkinchi fazasida. Dves sindromini bilamiz, bizda ikkita faza. Birinchi fazamiz giperkoagulyatsiya, ikkinchi fazamiz gipokoagulyatsiya fazasi hisoblanadi. Aynan bizning Dves sindromimizning ikkinchi fazasida eslasak, faktorlar yetishmovchiligi yuzaga keladi. Chunki tromboz holati butun organizmimiz qon tomirlari bo'yicha tarqaladi va organizm jigarimiz ishlab chiqarilayotgan koagulantlarimiz ishlatilish evaziga zaxira tugaydi. Shu sababdan ham Dves sindromining ikkinchi fazasida protrombin vaqti cho'zilishi bilan kechadi. Demak, keyingisi geparin terapiyasida. Geparin terapiyasida ham demak protrombin vaqti cho'zilar ekan. Geparin terapiyasida nima uchun protrombin vaqti cho'zilyapti? Chunki biz bilamiz, geparin deyarli barcha 12 ta faktorning ham bloklovchi ta'sir ko'rsatadi. Ulardan aynan umumiy yo'l, ya'ni 10-chi, 5-chi, 2-chi, 1-chi faktorlarga juda ham yuqori spetsifik ta'sir qiladi. Shu sababdan ham aynan geparin terapiyasini o'tkazayotgan vaqtimizda bizda protrombin vaqti cho'zilishi yuzaga keladi. Ya'ni ana shu mexanizm orqali, ya'ni biologik samarasi orqali bemorlarimizda qonni suyultiruvchi samaraga ega bo'lamiz. Undan keyingisi esa ba'zi dori preparatlarni qabul qilgandan so'ng, misol tariqasida reopoligluken, infuzol yoki nosteroid allanishga qarshi preparatlar, antiagregantlar, mana shunaqa preparatlarni bemorlarimizga iste'mol qildirgan vaqtimizda protrombin vaqti cho'zilishi yuzaga kelishi mumkin. Undan keyingisi esa eng asosiy holatlardan biri, ya'ni tekshirish uchun qon olish texnikasi buzilganda, qachonki biz laboratoriyada ishlaydigan o'sha hamshiralarimiz yoki vrachlarimiz tomonidan texnik xatoliklarga yo'l qo'yilgan vaqtida bizni vrachlarimizga yolg'on informatsiya, ya'ni protrombin vaqtining cho'zilishi yoki qisqarishi haqidagi yolg'on ma'lumotlar kelib yetishi mumkin. Shu sababdan ham biz buni aynan shu tekshirish uchun qon olish texnikasini buzilganda deyilish mexanizmni kiritishga qaror qildik. Demak, bugungi mavzumiz protrombin vaqtiga, ya'ni koagulyatsiya gemostazni tekshirish testi bo'lgan protrombin vaqti uchun sarfladik. Keyingi mavzularimizda aynan koagulyatsiya gemostazning boshqa tekshiruv usullari, ya'ni HTV yoki qon evish vaqtlarini birgalikda o'rganamiz.
Har doim bizni kuzatishda davom eting. Max Akademiyasi bilan birga qoling va bizning kanallarimiz YouTube kanali va Telegram kanallarini boshqa butun respublikamiz va butun dunyoga tarqalishiga yordam bering va bizni shu tariqa qo'llab-quvvatlang. Sizlar bilan har doim Max Akademiya bo'ldi. Sizlar uchun biz yaxshi ma'lumotlarni o'qib, izlanib, sizlar uchun berishda davom etamiz. Sog' bo'lingizlar.